on amb l'arma ja amb clar, tu volí, ganes que està jugant. Assalomu alaykum, assalomu alaykum yigitlar va qizlar, xonimlar va janoblar. Xush kelibsiz bizni garajimizga. Bemalol mana mashinalarni qo'yib, yo'ldan-yo'ldan mana bemalol mashinalar sig'adi. Ey, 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 bu unaqa garaj emas bu. Ha. Bu yoshlarni, talantli yoshlarni, yumor sohasida faoliyat yuritayotgan yoshlarni, talantini ko'rsatuvchi, ko'rsatuv, garaj ko'rsatuvi. Ha. O'z bu yerda komandalar o'ynaydi. Ha, jamoalar o'ynaydi. Jamoalar o'ynaydi. Ha, jamoalar o'ynaydi. U qanday bo'ladi? U masalan yutadimi, nima bo'ladi? Ha, yutadi, yutsa keyingi bosqichga yo'llanma oladi. Ha, u qanday aniqlanadi? Ana. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qanday u? Mana mana bu insonlar baholab borishadi. Ha, yo'q. Ha, shu insonlar. Baholash degan bo'lmaydi-da. Endi mana garaj yangi, to'g'rimi? Boshqacha qilishimiz kerak-da shuni. Masalan, mana garajni ham eshikni knopkasini bosing, ochiladi, to'g'rimi? Shuning uchun knopka bilan ishlaymiz. Xo'p. Mana shuni bossasan, masalan, yashilni bossang, yashil svet yonadi, bu komanda zo'r, ya'ni jamoa zo'r chiqqani degani. Agar qizilni bossang, degani. Yaxshi fikr, yaxshi fikr. Hammamiz. Demak, bugun mana shunday jamoalarni baholab boradigan hakamlar bilan tanishtirib o'tamiz. Rejissyor Shukrullo Mahkamov, Guldiroz olqishlaydi. Aktyor, xonanda Samandar Hamroqulov. Teleboshlovchi va showmen Davron Kabulov. Aktyor Alisher Botirov. Demak, birinchi shartimiz bilan tanishtirib o'tamiz. Birinchi shartimizda jamoalarga qur'a natijasiga ko'ra mavzu berilgan. Jamoalar mana shu mavzudan chetga chiqmagan holda o'z sahna ko'rinishlarini yumorga asoslangan holda ko'rsatishlari lozim bo'ladi. Bitta mavzu berilgan. Bitta mavzu berilgan bo'ladi. Birinchi jamoa sizga juda ham tanish jamoa. Qanday? Navoiydan tashrif buyurgan yigitlar. Navoiylik yigitlar. Ularga bugun ustalar mavzusi tushgan, qo'li gul ustalar. Domlan quradigan. Ha, ha, shunaqa desa bo'ladi. Demak, kutib olamiz. Navoiydan tashrif buyurgan yigitlar. Limon jamoasi. Assalomu alaykum. Ana. Assalomu alaykum ustalar, yaxshimisizlar? Rahmat, yaxshi. Qana, charchamayapsizlarmi? Ey, odam charchab ketdi. Ha, shunday bezor bo'ldim mana shu ustachilik, mardikorchilikdan. Ha, ya bir mazza qilib, bir kayfiyat ko'tarib, bir 50 yillik ichaylik. Voy, yaxshi fikr, yaxshi fikr. Ey, ishlalaringni prorab kelyapti aytdi. Qaytdan? Aniqdan. Ha, kichik, kebaqa. Kecha nolib turma. Qo'y, qo'y. Oldik. Endi gapirib, biz alkasi gapirib. Noinsof vijdonsizlar. Nomardlar. Kimdir bizaga bir mas'uliyatli ishni mana shunday katta binoni topshirib qo'yibdi. Sanlar ichishingni qara ahmoqlar. Ey, bu turishda Toshkent City qachon bitadi? Taysinning ko'ziga men qanday qarayman? Ha? Hammang insofsiz ekaning. Ha, zo'r gap bo'ldi. Ha, biz yana nima qildik? Qoling. Ye? Ey, Samsung telefon iPhone'da jiringlasin birinchi marta ko'ryapman. Kartasiz. Alo, idi boshliq. Alo, yoblashvering. Assalomu alaykum, o'rta boshliq. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Zot nima? Zot g'ish. Ha, g'ish kerak deyapti bachalar, g'ish. Bormi? G'ish jo'natib yuboring. Tuz.
tuz tuz sotmay ishlayapmiz-da. O'laygir. Bular bechoralar tuz ham yo'q yeyishiga. Peshonasiga surtib-surtib yeyapti. Mana senga pagon. Ha, bir vagon deyapti. Pagon emas. Bir vagon qilib jo'nating shu tuzni. Ketdik. Ketdi. Bo'pti mayli, bo'pti. Bo'ldi, mister. Ey. Ey, nima deydi sizga buncha? Ey, jonga tegdi. Har kun telefon qilar, g'ishlar qayerga ketyapti, semenlar qayerga ketyapti. Men yiyotganim yo'q-ku. Yaqin to'rda qay. Shu kechmiz aboqa, sizni uyingiz Toshkent setidan ham chiroyli bo'ladi. To'patar. Ishonaver. To'patar. Sen meni qamatib o'rasan. Ey, bir o'zim yemayapman-ku. Bo'lishyapman-ku ham menga. Ha, noto'g'rimi? To'g'ri. Siz uyingizni juda Toshkent City bo'lmasa ham, Xatab Olmazor City deb bo'ladi. Ha, bizga ham bir aka City bo'lsa. Yetar yo'qol. Lekin men sanlarga besh ketmayman. Faqat karta o'yin ichkilik, bir kayfiyat ko'tarmay islamay. Latifa aytib beraman, Latifa. Kerak emas Latifa. Ko'rsatib bersak bo'lamanmi Latifa? Ko'rsatib bilasizlar. Men ham qo'shilsam bo'lamanmi? Bo'ldi. Tasavvur qilinglar, oddiy mardikor xotiniga yoshirincha banan olib kelsa qanday bo'lay? Xotinjon, qaraman senga banan chop keldi. Voy dadasi. Shunday shirin maymun hali bunaqa banan yemagan. Voy rahmat. Oyjon bilmanlar. Endi oyjoning bilmasin-da. O'zi bir mardikor bo'lsam, hammanga bitta-bitta bananni qayerdan olaman men? Tintagmisan? Abolam yemaydi deb qo'ydim. Bananni xotinchangga olib kelib berdingmi? Ona, ana. Endi xotinga deb siz uchun banan olib kelibdim. Rahmat bolajonim, rahmat. Dadang bilmasin. Ha, dadam bilmasin. Dadang bilmasin. Ibi dadam. I onang men bolam. Dadam dadam. I. Dadam dadam. E nima poyizga o'xshab dadam dadam, dadam dadam deyurasan. Endi o'g'lingiz xotiniga atab men uchun sizga banan olib ketdi, yeng. Rahmat. Ona, keling shu bananni parrak-parrak qilib bitta salat qilib birga yeymiz. Ketdi. Endi hammamiz tasavvur qilaylik. Mana shu mardikorni bir g'ish qiziga 10 yildan beri hech kim gap otmagan bir odam adashib gap otib qolsa qanday bo'ladi? Yaxshi qiz, sizni yaxshi ko'raman. Mana sizni yaxshi ko'rib qo'yaman. Bu yerga gap qilaman. Endi bir tasavvur qilib ko'ramiz. Har xil ustalar, har xil mardikorlar bor. Yaxshi ustalar bor, yomon ustalar bor. Biz sizga hozir yomon ustalarni ko'rsatib beramiz. Qara, ey, nasosni nima qilasan sen qurilishda? G'ishga dam urasanmi? A, sement tiqilib qolibdi mana unga. Tezsiz bo'l, tiqil. Vaqt. Assalomu alaykum. Ha, yaxshimi, yaxshi ekan, yebsan. Salash. G'ish bormi g'ish? Ibidami. Sharmanda. Aka baqirmang. Baqirmang. Nimaga? Nima bormi? G'ish bormi g'ish? A, bor, kelay, bor. Qancha kerak? 10 tonna. Vay, faqat 10 tonna ketdi. 10 tonna. Sementchi sement. Ey, dam bo'ling. Nima baqirsa? Baqirmang. Nima? Sement bormi? Nechi tonna? 20 tonna. Oy, xudoyim. Bor. Bor. Ketdik, dada. Ketdik. Shag'al tosh ham kerak menga. Akka jonim, baqirmang. Baqirmang. Ey. Nima kerak? Shag'al tosh. Bor aka. Hozir kelamiz. Faqat baqirmang. Prokuraturadan kelyotgan kekshishga. Hay, baqirmang. Ketib ketdi. Tasavvur qilinglar, toshkentlik mardikorlar sastab tuzib, tuyga xizmat qilsa qanday bo'ladi? Bir o'zimizga teng kelmaydi. Endi xuddi shu sostab Navoiyda. Qani podsovning g'ishchini, suvarchini ketdik. Hallelujah, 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 hallelujah,
ule, koshi te zalbaule ule. Ise jano ude, sabarja saruni ule. Ise jano ule ule, koshi te zalbaule ule. Ise jano ude, sabarja saruni ule. Manga kelganda qo'shiqni aytib, men aytmayman, ketdim men. Nima xafa bo'lasan? Ha, biz oddiy usta bo'lsak. Prosta hazillashib o'tiribmiz. Chumchuq suysa ham, qassob suysa. Bu hayotda shunaqangi ustalar borki, o'z ishiga mas'uliyatsizlik bilan qarab, o'z kasbini suiiste'mol qiladi. Biz bilamizki, mana shu sababdan har xil janjallar, kelishmovchiliklar kelib chiqyapti. Biz o'sha ustalarga qarata shunday deymiz: "Kelinglar, o'z kasbimizni sevaylik. O'shanda hammasi a'lo darajada bo'ladi." Sen nima qimirlab turibsan? Qurgan uylaring ana shunday qimirlab o'tiribdi, qursang normalni qur. Davom etsak bo'ladi. Demak, keyingi jamoaga berilgan mavzu bu hozirgi kunda juda ham ko'pchilik muloqotda bo'ladigan taksistlar, ya'ni kirakashlar mavzusi. Endi taksistlar mavzusi ko'pincha Toshkentda bo'ladi. Shuning uchun Toshkentlik yoshlardan tashkil topgan Instagram jamoasi. Mana Qashqadaryo ketamiz, Qashqadaryo Surxondaryo yaxshi ketdik. Mana Yusobod bir kishi, Yusobod bir kishi, Yusobod. Ye, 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 ye. O'zlaringiz. Marvaga Navoiygami mana? Ne unaqa deyapsa? Toshkentda sariq mototsikl yurmaydi-yu. Ye, ye, ye. O'zlaringiz. Assalomu alaykum, Alisher aka Botirov. Assalomu alaykum, ustoz. Bizani jirni pastayanni klient mana o'tiribdilar. Ukajonim shunda repetitsiyaga tashlab qo'y. Ukajonim shunda bu yoqqa tashlab qo'y. Ukajonim shunda syomkam bordi, intervyum bor, tashlab qo'y, tashlab qo'y deydilar-da. Lekin bir sim bermaydilar. Gapirma. Bir sim bermaydilar. Shu paytgacha poddershka qildik akajon. Endi biz sahnadamiz, siz o'tiribsiz. Poddershka qo'yararsiz, brat. Rahmat. Ya, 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 o'zlari o'zlari o'tiribdilar kulib, Samandar hamroq qo'lib. Bitta, bitta ashulari yoqadi. Qaysi ashulari? Ana borib. Sevgi fazosida uchganlar ko'pdir. Xayolda yulduz. Xayolda yulduzlar uchganda ko'pdir. Alisher aka shu qo'shig'ingizga patishka qilib yuboring, keldim. Ma parle temps sans cette bla bla. Ça c'est cause trop, ça c'est cause trop. De toute façon, il est bien t'es là dans mon ghetto, dans mon ghetto. Assalomu alaykum, aka ukalar, opa singillar, yaxshimisizlar, tuzumisizlar? Yusobod Qoraqamish 4C13 rayon, tuzumisizlar? Yaxshi o'tirsizlarmi? Yaxshi keldinglar. Voy, Davron aka, o'tirishingizni qarang. Soat nechi bo'lib ketdi? Pitakka chiqmaysizmi aka? Bolni kutib oldingiz sizni. Voy, toni, qanaqa pitak? Davron aka hozir to'ylarga chiqyaptilar. Matizdami? Voy, Davron aka to'yga chiqib, boshlovchilik qilyaptilar. Matizdami? Matiz haydardilar, deb aytdi. Foydasi yo'q, foydasi yo'q bunga. Ey, qanaqa ipadrom? Bu pavilyon. Pavilyon bo'lsa ham odamlarning ipadromikiga o'xshar ekan. Mana masalan, meni pastayanni klientim. Mana Qashqadaryoga ketadi. Buni Buxoro, Samarqand, Xorazm. Ey, hamma o'zimizni kelishotdi degan. Ey bolalar, ha, taksli mana hayotimni qutqarib qoldi. Nima bo'ldi bolajonim? O'sha kuni uyimga 10 ta o'g'liga tushdi. Ha, o'sha payt. Sen turib tashadingmi? Yo, o'sha payt men kira qotdim-da. Bolalar, ha, men mashinamga
aylantirib 100 talik tonirovka urmoqchiman. O, yaxshi. Doniyorjon, bitta gapdi. O'zi mashinangiz Matizchi bo'lsa, ruli ham velosiped ruli. Sidiningiz ham bo'lmasa, qatkasiz qaysi pulingizga tonirovka urmoqchisiz? Mashinamni sotib tonirovka urib olaman. Mashina bo'lmasa, tonirovkani qatkasiz urmoqchisiz? Mana. Aka, haqiqatan bu basharaga tonirovka kerakmi? Ha, kerakmi? Moteur on tourne action, mon existence microfilm d'action. Marseille au premier plan du générique, plan séquence sur la vie qui m'amène à donner le rythme. Chilonzor, Chilonzor, bitta odam ketamiz mana. Men bo'lsam kerak o'sha bitta odam. O'sha kalitni men ketaman. To'xta kim bu o'zi? O tanimadingmi? Yo'q. Bu buyon kishi Yandex xon bo'ladilar. Ey, yomon ham klient xo'rsiz de, Yandex xon. Taksis bordir, taksislarning naqshidir. Ha. Taksis bordir, o'tma bu yoqqa. Yandex undan yaxshidir. Men ulanaman Yandexga. To'xta. To'xta. Biz shu kasb egalladikmi? Ha? Shu kasbni qorishimiz kerak. To'g'ri. Har xil Yandex, Mandexlarga ulanib ketmasligimiz kerak. To'g'ri. O'zimiz klient topib ishlab, peshana terlab pul topishimiz kerak. To'g'ri. Sen taksistlarning qadrini bilmas ekansan. Sen taksistlarni dardini ham bilmas ekansan. Salla taksistlarni qiyinchiligini ham bilmas ekansan. Yaxshi ham shifokorman, taksist emasman. Meni ostchilik qilardilar. Endi jiddiy bo'linglar. Krakashlarning hayotini olib chiqqanmizmi? Ularni endi hayotidagi lavhalarni ham olib chiqishimiz kerak. Bo'lib olib chiqamiz. Bo'lmasa boshladik. Rus tilini bilmaydigan Krakash. Здравствуйте. Азо чоли. Здравствуйте. Салам алейкум. 9-й квартал. Йо, йолинмас экан, 9-й квартал кетиапман. Таксистлар ойласи. Онаси? Э, онаси. Ола беди жонисы. Оқатларинг тайёрми? Ха, ҳамма нарсани тайёр қилиб қўйганман. Окей. Неч пул берасиз? 5000 бераман. 5000? Ҳозир ҳамма нарсани нарх ошиб кетган, яна 2000 қўшиндаси. Oshxonagacha 7 minglik yo'l emas u, vaqma qilma. Hali zapravka qilib olishim kerak, 2 ming qo'shyanda jonisi qo'shing. Sandan 7 ming alansa, olib kela qol, qora ochib ketdi o'zi. Ada jonisi, hamma narsa tayyor, non yo'q ekanda. Non yo'qmi? Yo'q. O'g'lim magazindan non olib kelar. Yo'l emasin. Yandex'ning ilk marotaba ishlatayotgan Krakash. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hozir chorsiga yetib olamiz. Здравствуйте. Добро пожаловать в Яндекс такси. Салам алейкум. Алисахон, яхшимисиз? Алисахон, орнатып койганбыз. Пристегните ремень безопасности. Жойда, жойда, хамаси жойда. Безопасностьга карайлар-да. Биз зор кызлар экан. Поехали. Хоп, болады. Бисмилла мана. Через 100 метров поверните налево. Хазиллашыптылар. Налево деп леви-певиле кыттырабыз бир-бир азгина. Кыска жолдан. Ха, кыска жолдан көрсөтүп тураллар-да бир-бир. Мына шарманды кыймы. А потом направо. Правам решен боп кетмеген, хаваттыр омейн, беймал алу тұрурин. Хазылешел, ету аманку, зор қызыл екен. Налево, направо, налево, направо. Ой, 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 ну вот тоз. Алиса, что вы хотите? Окей, манача интернет қот ватты. Ага, ну тур ойлами, интернет қотты. Теперь только вперед. Ай, мана маши гапы кереймази, дебиш күр орамзу. Ana endi Yandex o'zbekcha talqinda. Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Hozir Yunusobodga yetib olamiz. Ya, assalomu alaykum, xush kelibdilar. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Zoomsiz, uydagilar yaxshimi aka? Rahmat, rahmat. Remeylar taqilgani? Taqilgan, hamma joyida. Dokumentlar joydami? Joyida. Ichmaganman bugun mana. Ha, yaxshi. Qo'l oching, hoji aka. Ilohim. Yo'limiz bexatar beradar bo'lsa, Allohu akbar. Akbar etganingiz kelsin. Bolalar, ha deb o'zimizni ustimizdan o'zimiz kulvurmaylik. Bizaga ham oson emas. Mana men necha yildan beri pravasiz kira qilaman. To'g'ri. Meni ham mana necha yildan beri kira qilaman, strahovaniyam o'tib ketgandi. Gay ushasa lekin yomon qiladi. To'g'ri, menga ham qiyin. Har doim ichib qaydiyman-da, gaylardan qochib yuraman. Oson emas bizaga, bolalar. Ey, bolalar, to'xtanglar. Siz strahovkangiz o'tib ketgan. Siz mashinani ichib olib haydaysiz? Siz proviziyo'g'i? Yo'q, yo'q. Kapitan Buriyeva.
Qani tez shtrafnoyga. Tushinglar oldimga? Do re mi fa sol la si. Taksi, taksi, taksi. Yaxshi. Demak, davom etsak bo'ladi. Ana endi ikkinchi shartga o'tishdan oldin birinchi shart hakamlar hay'atiga yoqqanmi, yoqmaganmi aniqlab olish kerak. Undan oldin yigit va qizlarni sahnaga taklif qilamiz. Marhamat. Kelinglar, kelinglar. Ana endi muhim daqiqalardan biri. Birinchi shart hakamlar hay'atiga yoqqanmi, yoqmaganmi baholab olamiz. Demak, boshladik. Limon jamoasiga, ha? Limon jamoasiga. Xo'p, Davron Kabulovning fikri. Xo'p, Samandar Hamroqulovning fikri. O! Ijobiy, ijobiy. Zo'r, zo'r. Xo'p, rejissyor Shukrullo Mahkamov. Ijobiy fikr. O'zlaridan bo'lsin. Alish To'g'o. Demak, hammasi 4 ta ijobiy fikr. Juda ham yaxshi. Ana endi esa Instagram jamoasini baholab olamiz. Marhamat, Davron Kabulov. Yaxshi. Samandar Hamroqulov. Bular Nasrini ham tushirmaydi, bular farqi. Shukrullo Mahkamov. Alisher Botirov. Ijobiy fikr. Yaxshi, yaxshi. Juda ham yaxshi. Ruhiyat tushirmaymiz, chunki bizda oldinda juda ham muhim shart bor. To'g'risini aytayapman. Xo'p. Men jiyanli bo'ldim. Aha, o'h, tabriklaymiz. Ya'ni to'g'ri bo'ldim. O, ana. Ha, to'g'ri bo'ldim. Hozir o'sha mana jiyanni olib kelaman o'zimga. Ana endi shartni siz tushuntiring. Shartimiz shundan iboratki, hozir bizda qisqa savol-javoblar sharti. Bunda mana shu yerda tanlangan konvertlarga birortasini olib ishtirokchilar savolni o'qiydilar va tezlik bilan javob qaytarishlari shart. Agar berilmagan. Javob bo'lmasa, vaqt berilmaydi. Agar javob bo'lmasa, qisqa hazil aytishlari kerak. Nima bo'lsa ham kuldirishi shart. Kuldirmasanglar Demak, boshlaymiz. Kimdan boshlaymiz? Kimdan Albatta, boshlaymiz? Limon jamoasidan. Limon jamoasi. Xo'p. Oling, oling, oling. Siz nechinchi yilsiz? 99-yilmi? Yo'q, unaqa savol yo'q. Xash bo'lsa qayerga? Qiyin. Amerikada kurs arzonmi? Yo'q. Vietnamga o'tsam bilan? Farq yo'q. Xo'p, javoblari yo'q ekan. Demak, qisqa hazil. Oyni 15 yorug', 15 qorong'i. Bizni badan qap qorong'i. Eslatib o'tamiz, shart umumiy baholanadi. Xo'p, navbatda Instagram jamoasining ishtirokchisi oldiroq chiqib qolamiz. Savol tanlaymiz. Tanlang, tanlang. Oldiroqqa chiqing. Italiyani mashhur Dolce & Gabbana kostyumi va Amerikaning Nike krossovkasini kiygan odam qayerlik bo'ladi? Toshkentlik. Biatlonga o'ta qoling, aka. Demak, marhamat, qisqa hazil. Qizini juda ham yaxshi ko'radigan ona sovchilar kelsa, qo'shnisini qizini maqtab yerga berib yuborar ekan. Yaxshi. Limon jamoasi. Kuchliroq, kuchliroq o'ynaylamni. Instagram tarmoqlarida Munisa Rizayeva prima efirda ko'p o'tira. Savol, uyda o'tirsa bo'lmaydi? Biatlon. Tipratikon pachasini yumshog'im deydi. Qo'ng'iz bolasini oppog'im deydi. Nima endi dadam meni kichik bacha deydilar? Instagram jamoasi. Instagram. Xo'p, savol. Yaxshi qiz mahalladan ortsa qayerga ishlatsa bo'ladi? Biatlon. Garajni o'ng tomonida turgan 5 ta eski Zaporozh. Chap tomonida turgan 5 ta Malibu'ni ko'rib, "Oho, Malibu'lar klip shartida quturib ketdi", deyamush. Yaxshi, kuldirmading, o'tir. Jamoadoshlar duo kuzatib olishdi. Oling qani.
o'qishni bilasizmi? Yo, o'qib berish kerak. O, insho ku. Sizga siz kutgandek 2 million oylik berishmayapti. To'g'ri, lekin. Ha? Sizga hattoki 1 million ham oylik berishmayapti. Sizga daje 500 ming so'm ham oylik berishmayapti. Sizga savol, siz qaysi institutda bitirgansiz? San'at institutini. Alina. Rahmat. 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 Sağ ol. Umida Mirhamidovani oq atirgullar degan qo'shig'i klipiga taxminan nechta atirgul ketgan? Mandan biatlon bor ekan. Aha, yaxshi. Sezuvdim. Mani ko'p aktyor o'rtoqlarim bor-da, mahalladan kirib kelsa, "O, mamma kinoda chiqqan, serialda chiqqan, televizorda chiqqan" deyshadi. Nima endi ko'rsatuvdan keyin bizan garajdan chiqqan deyshadimi? Ha. Limon jamoasi Humo muz saroyida Tohir Sodiqov Polina Gagarina konsert beradi. Qachon hokkey o'ynaydi? Qayerda o'zi Humo arenasi? Vietnam. Internetda ko'p qizlar shu yuzini yarmini rasmga tushirib qo'yadi. Nima qolgan yarmiga ugri chiqqanmi? Mana hozir aytadilar. Hozir aytadilar mana. O'qib bering. Sizda 3 ta erkak quyon bor edi. Buni qarang. U quyondan ikkitasi qo'shni qo'liga o'tib ketdi. Savol. Qaysi quyon erkakning ishini qildi? Bilmadim, men quyonlarga qiziqmayman. Biatlon aytdi endi. Hozirgi kunda Telegram gruppalarida eng ko'p ishlatiladigan gap, lichkizga o'tsam bo'ladimi? Bemalol o'tir. Voy. Bo'ldimi? O, ana, Limon jamoasining sardori Ma'rifjon. Savol. Kompyuter sichqonchasiga qopqon qo'ysa bo'ladimi? Yoki mushukni bezovta qilish kerakmi? Menimcha biatlon aytish kerak-ku. A, to'xtab turing-da. Xo'p. Biatlon. O'zi zavodga xunuk bo'lib tug'ilgan qizlar birovning uyiga borib, oynasiga qarab, "Ibislar o'yinlar, xunuk ko'rsin ekanmi?" dedi. Instagram jamoasining sardori. Instagram. Toni. Toni o'zi. Ha, Toni o'zi. O'qib bering. Vayner. Vayner. Rahmat. Assalomu alaykum. Fonogrammada qo'shiq aytadigan qo'shiqchilarga mikrofon nega kerak? To'g'ri, mikrofon bizga nega kerak? Mana bizga o'zi svet nega kerak? Navoiyga borsam, Navoiyda svet yo'q deysiz, ishonmasdim. Menimcha hamma gap Limon jamoasida. Limon jamoasi mashki keldinglar, svet o'chdi. Endi men nima qilish kerak? Biatlon ham bor lekin kulishasi. Tinch, o'sha yaxshi. O'sha yaxshi. O'sha yaxshi. Bizga ustozimiz aytganlar, agar chiqib yorib olmasalaring, nima qila olmasalaring, sellik sahnani yorib buzib chiqib ketlaring deganlar. Biz hozir qo'limizdan kelmayapti bu ish. O'shaning uchun biz ustoz, mana shu tugasin sen kelib, u joyi buzib yorib nimadir qilib chiqib ketamiz. Xo'pmi? Biatlon qa. Mana mana shu tog'iz. Men sizga parodiya o'xshaman. Ana endi yigitlarni baholab olamiz. Limon jamoasini baholab olamiz. Demak, Davron Kabulov Limon jamoasiga bo'lgan fikringiz? Yaxshi. Yaxshi. Samandar Hamroqulov. Yaxshi. Juda ham yaxshi. Shukrullo Mahkamov. Alisher Botirov. Na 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 na. Juda ham ajoyib. Azur, azur. Demak, Instagram jamoasini baholab olamiz.
endi bu tarafdan boshlasak bo'ladi. Xo'p. Alisher Botiyev Instagram jamoasini javoblariga fikringiz. Kechiringiz. Shukrullo Mahkamov. Kechiringiz. Samandar Hamroqulov. Kechirdilar. Davron Kabulov. Kayfiyatni tushirmaymiz, chunki oldinda yana bir muhim shart bor. Sizlarga ruxsat berib qolamiz. Biz esa shart bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Marhamat. Davom etamiz. Erkin mavzu. Hozir bo'lmasa jamoalar tayyor bo'lsa, birinchi kim? Albatta, Navoiylik yigitlar. Limon jamoasi. Marhamat. Azizlar, biz kung-fu orqali odamlarni tarbiyalashga qaror qildik. Stop. Bu qaysi holat? Nima deysan? Qaysi holat? Bu 8 soatlik majlisdagi deputat holati. Osho! Sağ olun. Hakikat rost. Ki. Hos. Ri. Hos. Mi. Hos. Alt pro. Hos. Zor eken asu mi alt pro. Bu kung fu. Şu kung fu mu şu? Ya bu barmak bu. Prosta mı ne yapıyorsun da? Bu kung fu shunaqangi jang san'atiki, buni o'rganish uchun sizlarga ichki xotirjamlik kerak bo'ladi. O'rgating. Hozir nima qilyapman? Shahzod Rizo Kulov. Hos. Ashula, ayt. Hosifa mi sonifi, sani sonifa. Ya ki zulfi kecuyem randan randan ya ki zulfi kecu çeşmi su rahmet hoş sanlar ne kungfunu bilasan ne ichki xotirjamlikni bu aqling bilan sanlar bu yerga o'qishga qanday kirding ya san qanday kirgansan men otam kirgizib qo'ygan sanchi onam kirgizib qo'ygan sanchi o'z kuchim bilan kirdim Mehribonlik uyda katta bo'lganmisan? Yo'q. O'zimni kallam bilan kirdim. Kuchim bor. Sizda kuchingiz bormi? E, bor. Nuka pasmo o'tiring. Hech shas, podajdi emasmi? Tegdimi? Yo'q. Ha, ovoz qarab tur. Tegdimi? Yo'q. Tegsa o'ldiradi lekin. Sanla o'zi bo'ku. Hali ham aqling kirmabdi. Kirmadimi aqling? Yo'q. Ha? Kirmadimi? Hali ham bir o'zligingni tushunib yetmadingmi? Yo'q. Tez uchalang ham bir-biringdan kechirim so'ra. So'ramayman. So'radim. Yo'q. E, so'ra. Ayb qildingmi, so'ra. Yo'q, so'ramaymiz. Qana kechirim so'ra turolmaysan, Ma'ruf. Tamam çıktım lekin. Hey. Hey. Bir başarang buzib qo'yma, tushundingmi? Sen men başarang buzasan. Ha? Nima senga başaram sinovga tushganmi? Tushgan. Başarang buzamizda qaytib yangi başara qurib beramiz. Sizlar Alloh sizlar bari oldingida qilmaysizlar. Alloh menman. Men seni jangga chorlashga keldim. Xo'sh. Xo'sh. Hozir qara. Qara bunga. Ha.
Ey, ey, uçağınca. Ey, maya karayla. Yine uçağınca bir de yaptı. Yine hakim bu ola. Sılağın bunu uçuşu bir uçuşu bir uçuşu. Uçuşu bir uçuşu araşmaydı. Tiz birbirine geçirim sonra. Ya, sonra keçirin, keçirin, uzur. Uzur, keçirin. Man bulan iki ay keçirim soru attıramadım da. Bula hakim bulup durup senden keçirim soru yapsan kimsen o yüzden? Blogger mi? İyi bir assalamu aleyküm. Aşağı gülüm aynı alıp gitmesinler. Hey, hoş boyunca olay sizden, aynı alıp sizden. Hey, cevap yok ay sizge. Ben yakarayım. Bilemem bana korun vülgür aç koyun. Doğru mu? Aç koyun mu? Doğrusunu ettik. Ha, aç koyun. Çünkü bize hazır sizge Navoiyçe. Uzumuz Navoiy'dan bu sefer. Navoiy'ça ham Samarkand'ça Xorazm stilde aşkı veriyoruz. Yürün ki aşkı veriyoruz. Güzel ama acayip. Demek devam etmemiz. Şimdi size sahneye Instagram canlısını teklif kılalımız. Merhamet. O'zbekistondagi GM kompaniyasi bilan Germaniyadagi Mercedes-Benz kompaniyasi bahs bo'lganda qanday bo'lar? Mercedeslar shoqin solar, bildiragi yarqirab ko'zim olar. Mele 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 nadan wine bon raison de fêter ce nouveau millénaire. Chaqir chaqiran ular ham chiqsin. Mani moshinam todo hozir shuna qismoda salonlar shinam qitmircha moshinam. Ahamat bermaymiz bizing tugab qoldi. Noyer, labay. Biz meni yirik kompaniyamga chiroyli nom topishimiz kerak. Chiroyli nom topamiz. Ha, variantlar bormi? Keling sevimli qizingiz ismini qo'yamiz. Yaxshi fikr. To'xta. Sen meni qizimni qayerdan taniysan? Endi qizingiz bilan. Ha? Siz bilan yurgandan keyin taniyman demoqchi-dim. Ha. Unda Mercedes-Benz qo'yamiz. Men Mercedes-Benz deb yozib qo'yaman, xo'p bo'ladi. Yozib qo'y. Ha, xo'jay. Soqvoy? Ha, gapiring. Mana shu nemislardan qatimiz kam? Qatimiz kam? Bizni korxona ham mashina ishlab chiqaradi. Chiqaradi? Unga shunday nom qo'yaylikki, eshitgan odam maza qivorsin. Qani o'yla, variant, variant. Keldi, keldi. Keling, yaxshisi Maluba qo'yaylik. Ya, to'g'ri. Trasker. To'g'ri kelmaydi. Ota yo'l, ota yo'l. Bu bo'lgan. Ona yo'l? Yo'q. Ha, nima qo'ysak ekan-a? Nima qo'y? Ha, keldi, keldi. Keling, mashinamizning otini Ravon qo'yaylik, Ravon. Qo'yil. Yaxshi, lekin nimaga aynan Ravon? Endi yo'llarimiz Ravon bo'lmagandan keyin mashinalarimiz Ravon bo'lsin deyman-da. Ya, qo'yil, qo'yil. Menga qara. Sen tarixiy ishga qo'l urding. Ravonni o'ylab topgan insonsan. O sen nima ish qilasan bizning firmada? Men sizning firmangizda qoravulman. Ya, qo'yil, qoravulda shunday fikr. Bir nima deng? Bir nima deng? Xo'jayim bo'sh kelmaydi. Bossing. Gapiraman. Gapiring. Biz mashinamizga shunday suv o'rnataylikki, u nafaqat old qismlariga, yon taraflarga ham, shinalarga ham kerak bo'lsa asfaltlarni yuvsin. Shunaqa ko'p suv yuvsinki, ko'rgan odam bu mashina yuryaptimi, yo suzyaptimi deb o'ylasin. Ha, anuda, ana g'itaga tushib olamdan ikkita oyog'im noqibdi, ha? Ha, ha, shunaqa yozib qo'yinglar. Gapiring, gapiring. Biz ham? Ha. Shunaqadan zo'rroq suv o'rnatamiz. O'rnatamiz, eshit. Mashinalarga. Ha. Lekin u suvga ha, shotchik qo'yamiz. Shotchik. Nimaga shotchik qo'yamiz? Chunki shotchik qo'ysak, suvni kontrol qilib, suvdan ham pul ishlaymiz-da. Nafas, nafas olib bossing, ketdi. Yana bitta fikr keldi. Ha. Endi mashinamizni faralarini kuchaytiramiz. U oldini 200 metr yorug' qilsin. Yo'llarni yoritib tashasin. Yaxshi. Orqalarini ham yoritsin. Ko'chalarimizni faralarimiz faralatib tashasin. Faralatib tashlaymiz. Faralatlaring. Biz ham, ha, bulardan 10 baravar zo'r faralar qo'yamiz. Qo'yamiz. Bizniki faqatgina faralatmasin. Sharillatsin. Sharillatadi. Vorillatsin. Vorillatadi. Lekin svetga ham shotchik qo'yamiz. Nimaga? Shunda svetni ham kontrol qilib, u yoqdan ham pul ishlaymiz-da. Xo'jayin, xo'jayin, gapiramiz, gapiramiz. Bizda esa 200 litrli benzobak ishlab chiqaramiz. Nimaga aynan 200 litr?
to'yga chiqqanda benzin tugab qolmasin deyman da. Ko'ring. Nimadir deng xo'jayin. Biz esa 5 litrli benzobak o'rnatamiz mashinalarga. 5 litrli yetmaydi-ku benzin, 5 litr. Bab bizga benzin kerak emas, hamma gaz qo'yib oladi-ku. To'g'ri, to'g'ri o'yladingiz. Lekin, ha, gazga ham shu chiqib qo'yamiz. U yerdan ham pul ishlaymiz-da. Noyer, bilasanmi? Biz o'z brendimizni kuchaytiramiz. Kuchaytiramiz. Xo'p. Kiyim-kechak ishlab chiqaramiz. Xo'p. Shimida Mersning emblemasi bo'lsin. Xo'p, bo'ladi. Olimpikasida Mersning emblemasi bo'lsin. Xo'p, bo'ladi. Shapkasida Mersning emblemasi bo'lsin. Xo'p, bo'ladi. Xullas, hammasi Mersda yursin. Sodda desam ishonmaysan. Ey, aka, unaqa shapkalar bizda anchadan beri bor. Bo'lma menga qaranglar. Unda olib qarasangiz, sen Nexia-san, sen Matiz-san, sen Tracker, men Spark, hammamiz mashinamiz. Bu yaxshi menda Malibu Turbo-la. Hamma mashina qayerga boradi oxiri? Garajga boradi. Garajimizga xush kelibsiz. I've thrown my hands up. I've already made my mind up. Limon jamoas taklif qilamiz sahnaga. Ana endi ma'rifaga so'nggi qaror keladigan vaqt keldi. Ya'ni hal qiluvchi 4-chi shartni baholab olamiz. Yurak gup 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 uradigan daqiqalarda bu. Ha. Demak, Limon jamoasini baholab olamiz. Marhamat, Alisher Botirov. Shukrullo Mahkamov. Samandar Hamroqulov. Davron Kabulov. Yaxshi. Ana endi davom etamiz. Instagram jamoasini baholab olamiz. Bu yerdan boshlaymiz. Davron Kabulov. Samandar Hamroqulov. Shukrullo Mahkamov. Alisher Botirov. Ana endi umumiy ballarni e'lon qilishdan oldin albatta bugun hakamlar hay'atida o'tirgan insonlarga so'z navbatini bersak va ular bugungi o'yin haqida fikrlarini bildirib o'tsa. Shukrullo Mahkamov, rejissor, Guldiroz olqishinglar. Merhaba, assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Garaj deb, ya'ni qobiliyatlarni tanlab olamiz. Shu garajda bor talantlarni, qobiliyatlarni olib chiqamiz deb niyat qilgan ekansizlar. Bugun harakat bor, birinchi ko'rsatuv bo'lgan uchun. Hali bizga ham qaysi klubga bosishni yaxshi o'rganganimiz yo'q. Sizlar ham hali bu sahnaga chiqib, bu yerda yana nimalarni ko'rsatish kerak yaxshi o'rganmaganga o'xshaysizlar. Avvalo sahnaga chiqdinglarmi? Sahna madaniyatini sal saqlaysizlar va sahnaga chiqqandan keyin gapirayotgan gapingizga ham e'tibor beringlar. Ey, ruscha, o'zbekcha so'zlarga ham e'tibor beringlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Alisher Botirov, marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Garaj juda ham ajoyib proyekt bo'pti. Mazza qilib o'tirdim. Bundan keyingi jamoalarni ko'rib ham mazza qilaman deb o'ylayman. Xudo xolasa. Bolalar harakat qilsinlar, harakat qilsinlar, lekin nuanslari bor, ozgina xatoliklar bor. Ishlayotganda mavzularni oxiridagi yakunlari bir-biriga ulanish kerak bo'lgan joylarda ozgina xatoliklar bor, lekin harakat qilsinlar. Sekin-sekin tajribani oshirasizlar deb o'ylayman. Shunaqa proyektlar orqali menga yoqdi. Ikkita jamoadan ham yaxshi bitta odamni ko'rdim. Yoqdi menga, lekin kimligini aytmayman. Keyinchalik aytamiz. Omadinglarni bersin. Bosinglar gazini. Men past baho olman degan narsa xayolda bo'lmasin. Shu yerga chiqqaninglarning o'zi katta yutuq deb o'ylayman. Rahmat sizlarga, kattakon. Samandar Hamroqulov. Rahmat. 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 Assalomu alaykum hammaga. Har ikkala jamoaga omad tilayman. Harakat qilingan, mehnat qilyapsizlar, malatsiz, energichni ishlayapsizlar. Lekin nazarimda Instagram jamoasi xuddi sahnaga birinchi marta chiqqanday mana nazarimda. Bulardan ko'ra tajribasi borroqqa o'xshab ko'rinyapti. Shunaqami o'zi? To'g'ri, to'g'ri. Rahmat. Birinchi marta. Ha, tushunarli. Baribir birinchi marta ekan debyut, bolalar qarshi chalib qo'yinglar, malatsiz. Shunchalik bo'lsa ham energichni ishlayapti. Bu yigitlar Navoiydan bo'lsa ham, Shevada gapirsa ham, lekin
so'zni yevormasdan ijro qilyapti iloji boricha. Nutq so'z oxirgacha yetib boryapti-da, gap oxirini yeb qo'ymayapti. Sizlarda sheva yo'q, adabiy tilga yaqinroq sizlarda sheva aslida-da, poytaxtdagi. Sizlar yeb qo'yibsizlar so'zlarni bir xil joylarida. Tushunasizlarmi? Shevada bo'lib turib uni tushunyapmiz, lekin sizlarda bir ikkitasini tushunmay qolyapmiz yumurlarni. Gap gapirib sahnada odamlarni gap bilan kuldiradigan odam ko'proq gap o'qish kerak kitobda. Ko'proq o'qisangiz, o'shanda ongasidan kompozitor ham o'sha bir paytda eshitgan musiqalaridan musiqa yozgan paytda olib beradi-da notalarni ongasida. Xuddi shunga o'xshagan narsa. Sizlardagi energiyani ko'rib, yonib ishlashinglarni ko'rib, holatdan chiqib ketishinglarni ko'rib mazza qilib o'tirdim, to'g'risi. U yoshlarni bunaqa cho'tki ishlashiga. Dadam rahmatingni bir she'rlari bor edi. Xotin emas, menga jonim bir umrlik bagajsan, kunduz yurar yo'lim bo'lsang, kechasiga garajsan dedi. Ey, garajga omad. Rahmat. Rahmat. Davron Kabulov. Ikkala ishtirokchi jamoalarga ham loyihada ishtirok etishgani uchun kattakon rahmat aytmoqchiman birinchidan. Ikkinchidan, hozir akalarimiz, ustozlarimiz aytib o'tishganda, Instagram jamoasi uchun bu sahnadagi adashmasam debyut bo'ldi. Va debyutdan o'zi odatda unaqa katta narsa, katta rezultat, natija kutilmaydi o'zi odatda. Lekin shunga qaramasdan bu sizlar uchun yaxshi bir ijodiy tajriba bo'ldi degan umiddaman. Chunki ko'proq Vines yo'nalishida faoliyat yuritishadi yigitlar, qisqa-qisqa videoroliklarni ijtimoiy tarmoqlar orqali tarqatishga odatlanishgan, lekin u yerda tomoshabinni muxlisni to'g'ridan-to'g'ri fikrini bilish imkoniyati yo'q, xuddi sahnada bo'lganidek. Aytmoqchimanki, muxlislar o'zlarining fikrlarini kommentlar orqali yozishga bular ko'nikib qolishgan. Shu sababli sizlar uchun jonli tarzda muxlis yoqmasa jim o'tiradi bu yerda. Pul berib ham kuldira olmaysiz, to'g'risi. Bugun mana shu tajribani ko'rganingizlar sizlarga kelajakda yaxshi asqotadi degan umiddamiz va bu loyihada oxirgi marta ishtirok etmayapsizlar degan umidimiz bor. Bir necha daqiqalardan keyin natijani e'lon qilishganda har ikki jamoa ham yaxshi natijaga umid qilib turibdi, lekin bitta jamoa keyingi bosqichga yo'llanma olish kerak. Shu sababli ishtirok uchun kattakon rahmat aytmoqchiman. Navoiy jamoasi vakillariga men umid qilamanki, keyingi bosqichlar, keyingi mavsumlar uchun kuch asrab qo'yishgan degan umiddaman. Rahmat kattakon. Rahmat. Hal qiluvchi nuqtani qo'yish vaqti keldi. Bugun siz bilan sahnada bo'lgan yigitlar, Navoiydan tashrif bergan yigitlar, Limon jamoasi va albatta qo'rqityapsiz. Bugun debyut qilgan yoshlar, Instagram yigitlari. Hal qiluvchi nuqtani qo'yish vaqti keldi. Keyingi bosqichga yo'llanmani qo'lga kiritadi. Ko'proq ijobiy fikr bilan. Albatta, Navoiydan tashrif buyurgan Limon jamoasi. Tabrik. Rahmat. Albatta. Albatta bugun qarsaklar faqatgina g'olibga emas, mag'lub jamoaga ham bo'lish kerak. Albatta, Instagram jamoasi Gulroz olqishlaringiz. Barchangizga rahmat aytib qolamiz. Ko'rsatuvimiz hali uzoq davom etadi azizlar, chunki biz garajimizdan hali bir qancha yosh talantlarni, yosh iqtidor egalarini yetishtirib chiqarish niyatidamiz albatta. Yo'qi, sig'amizmi-ki? O'tki siz ham sig'asiz, biz ham sig'amiz. O'zbekistondagi, yurtimizdagi barcha yoshlar sig'adigan garajga xush kelibsiz deb qolamiz va barchangizga xayr deb qolamiz. Rahmat. Rubrika. Onu bilər məcəmlər. Bəli, garaj qoysa da.